Oldi diskalar har xil turdagilar mavjud. Katta, kichik. 310 oldi chaka diskalar. Oddiy va jitkisli arqa motorlar mana skuterda. 500, 350, 650, 1000. 650 ming, 1500, 1800, 2000 vatli motorlar mana. To'rt burchaklari ham bor bularning. Chug'lirali materiallarda 2000, 1800, 1500, 1000 vatli miyalari mana. Skuterga, bu qora katta. 650 vatli miyalar korobkada. Bu yoq 500, 600, 350. 1,5, 2000 vatli ikki skuterlarning miyalari. Universal miyalar. Toshbaqa miya. Shu turgali sen bor. Yo'q. Mana oldi tablolar mana. Bularda ham har xil mavjud. Oldi faralar. Mana arqa amortizatorlar, bular ham katta, kichik. Oyoq qo'yadigan noshkalar. Bularda ham mana har xili bor. Mayda chuda zapchaslari. Bu tomonda mana gaz ruchkalari. Bularda ham har xil turlari bor. Veloskuterda oldi faralari, gaz ruchkalari, ключатellari. Bu tomonda ham gaz ruchka. Bu tomonda patrushka kamillar, bularda ham har xil razmerlari bor. Oldi vilka, buni pachanilari. Oldi arqa kolodkalar. Zaryadchilar. Bularda ham har xillari bor mana. 60 ga 20, 48 ga 20, 72 ga 71. Oddiy akkumulyator, litiy-ion akkumulyatorlarimiz kelgan mana. Reduktorlarda shestirna fataletlari. Bularda ham hamma barcha turdagilar mavjud. Arqa most mana komplekt reduktorlari bilan. Mana bu tomonimizda oldi vilkalar. Bularda ham har xillari bor. Bularda Redline'niki. Redline'ning oldi diskalari. Bu tomonda paloslar bor. Har xil razmerdagilar bor.